Hammaga salom, bugün sizler bilan universal kanali. Bugün sizler yana bir kriptovalyuta saytini ko'rsatib o'taman. Doji degan sayt, sayt silkasi videosida bo'ladi. Doji coin yig'moqchi bo'lganlarga ajoyib bir sayt do'stlar. Bu saytda birinchi navbatda registratsiyadan o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Keyin kriptovalyuta yig'ishimiz mumkin do'stlar. Register tugmasini bosamiz. Username o'ylab topamiz. Register knopkasini bosamiz. Va mana do'stlar, biz ro'yxatdan o'tib oldik. Login knopkasini bosamiz. Captcha'dan o'tamiz. Mana do'stlar, bizning lichniy kabinetimiz. Bu yerga akkauntimizni ishlagan pul ko'rinib turadi. Bu yerda esa depozit qilganimiz ko'rinib turadi. Albatta bu yerga biz depozit qilmaymiz. Bu yerda do'stlar, pastroqda mana yarim bo'limi bor. Bu bo'limdan biz pul ishlashimiz mumkin. Investis bo'limi bu biz reklama qilishimiz uchun. Yani reklama verişimiz mümkün bu bölümde. Burada surfing var. Short links var. Surf history var. Short links history var. Surf'ını basarız dostlar. Surfing'ini. Ve bu yerde yani robot. Captcha'dan otarız. Enter'ını basarız dostlar. Qarang do'stlar, 245 sekund ko'rganimiz uchun bizga 1 million 29 000 doji coin bermoqda do'stlar. VF knopkasini bosamiz. 245 sekund kutib turishimiz kerak ekan. Mana videoni ochishimiz shart emas. Keyingi bo'lim short links bo'limi. Bu yerdan ham VF knopkasini bosamiz. Do'stlar, mana ko'rib turibsiz, birta short linksdan o'tganim uchun 2857140 Dogecoin ishlab oldim. Bu yerda minimalka biroz kattaroq, shuning uchun bu yerda hamma reklamalarni ko'rib chiqib o'tishimiz kerak do'stlar. Bu yerda minimalka 300 Dogecoin, mana bu yerda 300 Dogecoin bo'lishi kerak. Lekin bu sayt to'lamoqda do'stlar. Ana endi ishlagan Dogecoinlarimizni chiqarib olishimiz uchun withdraw bo'limiga o'tamiz. Bundan oldin esa biz profilimizni nastroykaga kirishimiz kerak va bu yerda biz Dogecoin adresimizni kiritib qo'yishimiz kerak. Mana do'stlar, FaucetPay ga chiqarmoqchi bo'lsangiz, FaucetPay dagi email adresingizni bitishingiz kerak. Bugungi videomiz tugadi. Video yoqqan bo'lsa like bosing va obuna bo'lishni unutmang.